Endi Gulixon bo'lajak kuyovning ismlari Sherbota. O'ta ko'rkam, chiroyli yigit. Ha, Shohruxxonga o'xshaydi. Ha, undan tashqari bilasizmi, o'ta madaniyatli, davra ko'rgan yigit. Ey, Gulixon, bilasizmi? Uni haybatini aytmaysizmi, uni savlatini aytmaysizmi? Ha, ko'zlaridan odam qo'rqadi, bilasizmi? Ha, sherga o'xshaydi bu. Eng zo'r tomonini aytaymi? Tanlagan yo'lidan umuman qaytmaydi. Ровно, смирно to'g'ri yuradi. Bormikan shunaqa yigitlar? Siz ishoning, shunaqa yigit u, ko'rsangiz borku, deb qo'yasiz, bilasizmi? Uni borku, yana bitta zo'r fishkasi bor. O'ng qo'li o'ng hunar. Ana sportsmen, chempion Arnold Schwarzenegger deysizmi, Bruce Lee deysizmi, Van Damme deysizmi, Sylvester Stallone borku, o'shalarga shogird tushib, eng zo'r sport turini o'rgangan. Bir urganda borku. Xullas Gulixon, shaharda ikkita zo'ri bo'lsa, bittasi Sherbota. Agar bitta bo'lsa, o'sha ham o'sha, bilasizmi? Men roziman. Voy voy, mana bizni qop. O'jaga. NANI? Agar bu qiz o'qiganmi, men o'qiganlarni olaman. Onangni eri o'qigan.